Братишка, qarab. Foydalanish kerak. Katta. Yo, aka, ozgina shoshilayotgandim, uzr. Братишка, ozgincha vaqtingni olamiz. U cho'chima, nimadan qo'rqyapsan? Yo, qo'rqmayman, aka. O, молодец, братишка. Xotirlama, oyijoningni oldiga ketasan hozir. Aka, gapingiz xato bo'ldi. Bo'lmay qo'yib yuboringlar, sizlarga бездельник larga boshqa gapim yo'q. Voy, chirigim. Ketdi, ketdi, bo'ldi, bolalar, surish kerak. Bo'z, bizani bolalar pichoqlab ketishibdi. Как раз zerikib turuvdim. Bolalarni Xo'p yo'q. bo'ladi. Muzikani almashtirish vaqti keldi. Bosimiz yetdilar, hamma yig'ilsa qurollarni yig'inglar. Diqqat, dushmanlar rayoniga o'tgandan keyin qo'linglardan nima kelsa qilaveringlar. Xohlasanglar o'ldiringlar, xohlasanglar yondirib yuboringlar.